Gulistonlik 21 yashar Murod Xalqlar do'stligi universitetiga bu yil o'qishga kirgan. Rossiyada istiqomat qilish huquqi ham bor. Saratov oblastida men временное проживание degan o'sha dokument bor, 3 yillik praktikasi bilan. Shunaqa dokumentam oldim. Keyin yaqinda mana bu 21 sentyabrda uy oldik, Moskvadan sotib oldik o'zimiz nomimizga, 25 sentyabr kuni uni ko'chada politsiya xodimlari to'xtatib, hujjatlarini tekshirmoqchi bo'lgan va Federal migratsiya xizmati idorasiga olib kelgan. O'sha kuni Murodning yonida pasportidan boshqa hujjati bo'lmagan. 5 ming vaqt qilinadim. Studentlik haqida ma'lumotimni ham, uy haqida dokumentlarim ham olib beraman desam, yo'q deb qo'limdan telefonimni tortib olib, arqamga narushnik taqib, militsionerlar chaqirtirib, protokol tuzib, yarim soat ichiyoq sudga boris. Uning ishi 25 sentyabr kuni Moskva oblasti Domodedovo shahar sudida ko'rildi. Sudya Murodning talabi ekanligi, uyi borligi, istiqomat ruxsati borligi to'g'risidagi gap-so'zlariga quloq ham solmagan. Shtrafi bor ekan, uchdan ko'p deportatsiya dedi. Qanaqa shtraf edi? 500 so'm shtraf, bir marta dokument olib yurmaganim uchun, bir marta ikki marta zamenki qulgansizlar deb. Domodedovo sudi Muroddan 5000 rubl jarima undirish va 10 kun ichida Rossiyadan chiqarib yuborish to'g'risida hukm chiqargan. Shundan so'ng Murod advokat yollab Domodedovo shahar sudi hukmi ustidan Moskva oblast sudiga shikoyat arizasi kiritgan. Qonun bo'yicha hozir men 5000 shtraf to'lasam, men o'zi aytib bo'ynimga olgandek bo'laman. Shuning uchun men shtraf to'lamadim-da, keyin pasportimni qaytarib beringlar desam, pasportimni bermadi. Sababi 5000 shtraf to'lasang, keyin pasportni qaytarib beramiz dedi. Nasim, o'zimni o'zim bo'ynimga aybimni olayotgan ekanman dedim. Undan ko'ra dedim, pasport olmaganim ma'qul deb, mana hozir bir oydan beri pasportsiz Moskvada yuribman. Pasport O'zbekistonning pasporti, ha? Ha, O'zbekistonning pasporti. Hozir kimni qo'lida turibdi pasport? Qaysi idorani? Domodedovo shahar upravleniye federalniy migratsionniy slujba. Murodning pasportini garovda ushlab turgan idora vakili ozodlik savollariga javob berishdan bosh tortdi. Moskvadagi inson huquqlari memorial jamiyati vakili Yelena Rybininadan qanday holatlarda u yoki bu idora fuqaro pasportini ushlab turishga haqli ekanligi to'g'risida so'radik. Только в тех случаях, если гражданин осуждён, ну или находится под стражей, тогда его паспорт, естественно, находится в спецчасти того учреждения, где он содержится. Fuqaro pasporti agar u hibsda ushlab turilgan yoki sud tomonidan ozodlikdan mahrum etilgan bo'lsa, uni ushlab turgan muassasaning maxsus bo'limida saqlanadi. Boshqa barcha holatlarda fuqaro pasportini ushlab turish qonunga ziddir, dedi Rybinina. Markaziy Osiyolik mehnat migrantlarini keng ko'lamda Rossiyadan haydalayotganini sharhlar ekan, Rybinina bunday dedi. Bu shubhasiz Kreml yuritayotgan siyosatdir. Bu siyosat boshlanganiga ancha bo'lib qoldi. Shu kunlarda esa aql bovar qilmaydigan ko'lam kasb etmoqda. Ko'rinishi slavyanlarnikiga o'xshamaganlarga qarshi qaratilgan bunday siyosat Rossiya jamiyatining fashistlashuviga xizmat qilmoqda, dedi Yelena Rybinina.